Telegram ijtimoiy tarmog'ining turli kanallarida Respublika yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasiga salomlar sarlavhasi ostida videolavha tarqalgandi. Unda transport vositasiga tovush chiqaruvchi va yorituvchi maxsus qurilmalarni o'rnatgan qoida buzarlar aks etgandi. Ushbu videolavha yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilib, ularga nisbatan chora ko'rildi. 2021-yilning 19-noyabr kuni soat 22:00 Toshkent shahar Yangi hayot tumanida joylashgan mehmonxona foyesiga transport vositasining old qismiga tovush chiqaruvchi va yorituvchi maxsus qurilma o'rnatib, undan foydalangan holda transport vositalari harakatlanib kelgan. Ushbu holat yuzasidan huquqbuzarlarga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi jarima maydoniga joylashtirilgan. Ma'muriy huquqbuzarlik sodir qilgan transport vositalari haydovchilari Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi binosiga taklif qilinib, profilaktik suhbat o'tkazildi. Bitta ukamiz bor, bloger. Shu bolani chaqiruv dedi. O'zimizni chaqirdim. Endi ular o'zini yo'nalishi bor-da, blogerlar, masalan, artistlar yo'nalishi bor. O'zlari oladi qanaqadir reklama qoradi. Shu joyda prosta men boshlasam birla tushgan. Hozir qilgan narsamiz xo'p, noto'g'ri bir narsa to'g'ri. Qonun bor, to'g'ri, qonun qonunni o'tkazish kerak emas. Odamlar bizni yaxshi tarafdan qo'ysak, bari yomon tarafini ko'rsatadigan taraflar ham bo'ladi-da. Yaxshi taraf ham bor, yomon taraf ham. Shuning uchun iloj boricha to'g'ri yo'nalishda ketganmiz. Kimga maslahat bermayman, narsani.